Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Yusupova Nargiza Abduqodirovna, klinik laborator diagnostika kafedrasi assistenti. Men bugun tushuntirmoqchi bo'lgan amaliy ko'nikma mavzusi kapillyar qon olish texnikasi. Kapillyar qon biomaterial sifatida laborator diagnostika sohasida judayam keng qo'llaniladi. Shulardan eng ko'p ishlatiladigan tekshiruv usullarini sanab o'taman. Bu umumiy qon tahlili, qon ivish vaqtini tekshirish metodlarida ishlatiladi va qon surtmasi tayyorlashda ishlatiladi. Demak, qon olish texnikasi protsedurasini boshlashdan oldin bemorga vrach biomaterial olishga to'g'ri tayyorlanishni tushuntirgan bo'lishi kerak. Demak, e'tibor beradigan jihatlari bular: bemor och qorinda bo'lishi kerak, ertalab soat 10 gacha olinishi kerak biomaterial, emotsional, fizik zo'riqishlar mumkin emas, iloji boricha dori preparatlar qabul qilmagan bo'lishi kerak va laboratoriya bo'limiga kelgandan keyin 10-15 minut atrofida o'tirgan holda dam olib turgan bo'lishi kerak. Endi to'g'ridan to'g'ri video darsimizga o'tamiz. Bemorni qon olish xonasiga taklif qilamiz. Protsedurani boshlashdan oldin bemordan so'raymiz, qon olish qoidalariga rioya qilindimi, yo'q, va javob olganimizdan keyin bemorga issiq suvda qo'lini yuvishni taklif qilamiz. Demak, issiq suvda yuvilganda mikrosirkulyatsiya yaxshilanadi qo'lda. Bemordan ism, familiya, otasini ismini so'rab, qog'ozga yozib, etiketkani probirkaga yopishtirilib, tibbiyot xodimi qo'liga обработка, ishlov berishni boshlaydi. Demak, sovunli раствор da yuvib, qog'ozli salfetkada artgandan keyin spirtli раствор bilan qo'lini обработка qiladi va bir martalik rezina qo'lqoplar kiyishi kerak bo'ladi. Bemorni qo'lini o'ziga mos holda stolga qo'yishini taklif qilamiz. Kerakli jihozlarni tayyorlab olamiz. Demak, spirtli salfetkalar va kapillyar naychali probirka. Bemor chap qo'li to'rtinchi barmog'ini spirtli salfetka bilan обработка qilib, bir martalik skarifikator yordamida teshamiz va quruq salfetka bilan birinchi tomchini artib tashlaymiz. Demak, qonni kapillyar naychali probirkaga olishimiz boshlanadi. Probirka gorizontal ravishda turishi kerak. Ko'p qattiq uqalash, massaj qilish mumkin emas, chunki to'qima suyuqlik aralashib ketishi mumkin. Olingan qonda e'tibor berishimiz kerak qancha miqdorda olinganiga, chunki analiz uchun kerak bo'ladigan reagent bilan nisbati to'g'ri bo'lishi kerak. O'shandan ko'p ham, kam ham qon olmaslik kerak va olingan qonni sekin sekin probirkada aylantirib, ko'pirmasligi uchun va gemoliz bo'lmasligi uchun judayam sekin aralashtiramiz va sovutgichga biomaterialni to'plash uchun qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.